Mana shahar bozorida telefon ishqibozlar uchun telefonlar ham bo'ladi, ha mana. Nechi puldan bu telefonlar? Bunisi nechi pul? Aka 1 million. 1 million bunisichi? Bular 850 ming so'm. 850 ming so'm. Nomi nima bu? Honor 8. Honor. Mana yaxshi ekan. Nechi pul dedingiz? 750 ming. 750 ming so'mga. Nomi nima buni? A31. A31 Samsung. Telefon o'zi. Bo'ldi mana. Mana har xil turdagi telefonlar bor ekan mana. Ko'radiganlarga. Mana telefon. Bir joyda turishimizni mumkin. Nechi puldan ekan bu telefonlar? Aziz aka, bo'laydi. Nechi puldan? Mana shularga aka bonus qo'yardik. 1.5 million edi, 1 million 300 ming qo'yardik. 1 million 300 ming. Bozor pastligi uchun. 8 operativ 256 xotira so'nggi model. Mana qanaqa telefon kelyapsa hammasidan bor ekan. Ochilmagan 1 yil garantiyali deysa, ochilmagan 1 yil garantiya. Ultralar kerak bo'lsa do'konda bor aka. Telefon raqami necha? Qo'rg'on sentrida. Telefon raqami 99lik 99lik 479 479 67 67 27. 27. Mana shu hamma telefonlardan bor ekan, mana shu akadan so'rab bemalol olaverasizlar mana. Mana telefonlar yangilardan bor ekan. Nechi puldan ekan bu yangi telefonlar? Bunisi 1 million, bunisi nechi pul? Uni sal ozroq qilib beramiz. Nechi pul arzoni? 950 qilib beramiz. 950 ming. Bunisi nechi pul ekan? Bu 850 qilib beramiz. 850 mingga mana telefon bor ekan. Telefon kerak bo'lsa kelib tushaver akasizlar bemalol mana. Dehqon bozorini pastida ekan. Mana yana yangi telefonlar. Telefon bozori ham dehqon bozorida ekan. Kelib dehqon bozoridan pastdan tepaga tushsanglar bo'ldi. Mana shu yerda hamma telefonlar bor ekan. 145 ni ham beramiz. Mana har xil chaqchuqi bodomlar, mana hamma turdagisidan bor ekan bodomlar bu yerda. Mana bodomlarni optim olaman deganlar.